Akalar, ko'pchilik uyda mana shunaqa котёл, gazni uvoli. Xo'p, baynalmilalning xonadonimizni bitqizdik. Akam ko'rib, hozir og'zini ochib qoldi, gap bo'lishi mumkin emas dedi. Oyiga 3 million to'laydi ekanlar, gazga 3 million to'layman dedi. Hozir ko'rib, gap yo'q deb yubordilar, aka. Qanaqa chiqdi ishimiz? Gap yo'q, aka. Shunday. Дымоход ni bitta ushlab ko'ring, aka. Ushlab turavering, ushlab turavering. Gradus hozir sizlarga ko'rsataman. Почти 60. Mana gazniki 3 turibdi. Ushlab turavering, aka, ushlab turib gapiring, o'zingiz fikringiz. Gap yo'q, aka, ishlaydigan emas. Oldin necha pul to'lardingiz gazga? Shu 3 million atrofida ketardi. 3 million to'lardingiz. Nechta xona uy bor? Общий 8 ta. 8 ta xona uyga 3 million to'lardingiz. Man bahaybat turuvdi. Gaz opera degan. Hozir o'zingizni fikringiz, bizning ishimiz haqida, bolalar haqida, Gap yo'q. Qanaqa установка qilishdi? Zo'r bo'ldi hammasi. Gap yo'q. Endi ko'ramiz bu yog'ini, xudo xolisa. Akalar, bir kunda ishinglar bitadi. Ertalab boramiz, kechgacha, xudo xohlasa, mana shunaqa идеальный qilib установка qilib beramiz. Одноконтурный котёл 300 kvadratga mo'ljallangan. Juda ekan ham ishing. Aka, yana bitta дымоход ushlab ko'rsang. Mana. Iluvmi, nima? Iluv, iluv. Iluvdan ham даже pastroq. Bemalol ushlasa bo'ladi. Akalar, kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar, kelishtirib, оптом narxda котёл o'zini ham qilib beramiz, установка ham qilib beramiz. Videoga bitta like bosing, gazga ko'p to'lovga yaqiningizga jo'natib qo'ysangiz, foydali, manfaatli bo'ladi. Mana bahaybatni o'rniga bitta qo'ydirib oling, akamga o'xshab maza qilasiz. Joningiz sog' bo'lsin.